الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربنا الله حق سبحانه وتعالى حمد صلاله جناب پیغمبرنا محمد صلى الله عليه وسلم ise salavat ve selamlarımız olsun. Azizler bugünkü sayyidul ayyam haccul mesakin bugün oddiy insanlar boylik faziletiga erişmegen Allah'ın beytine farz bo'lgan hac amalini qilishligi uchun moli dunyosi nisobga yetib oshkasi bilan bo'lib uydagilari ham qiynalmaydigan darajada bo'lib yo'llari ochiq bo'lsa haj ibodatini qiladi. Lekin islomni juda ham bag'ri kengligi haj mashaqqatdan iborat. Faqat pul sarflamaydi. Haj uchun pul kerak, haj uchun ixlos kerak, haj uchun sabr kerak. Va bu amalni bajarishlikda jinoyat qilmaslik kerak. Ihromda kelib, ihromdan chiqqunga qadar xuddi namozga Allohu akbar deb kelib, assalomu alaykum deb chiqqanda qanchalik narsalar man qilingan bo'lsa, ihromni ichida ham juda ham ko'p narsani qilsa jinoyat bo'lib turib, so'yishni vojib bo'lib qoladi. Shariat islomiy shunchalik keng, bag'ri kengki, hayotda shunga qodir bo'lmagan insonlar o'zini o'zi qiynamasa. Rasulimiz alayhissalom al-jum'atu hajjul masokin dedilar. Juma miskinlarni haji dedi. Kambag'al insonlar, miskin insonlar juma kunida ixlos bilan g'uslni qilib, pokiza kiyimni kiyib, jumaga vaqti kelib gapirmasdan, yelkadan oshib o'tmasdan eshitib, duolarni ixlos bilan chiroyli ado qilsa, hajni mukofotiga erishadi. Har juma kunida hajni savobini olish imkoniyati bor. Faqat o'ta ixlos kerak. O'ta ishonch kerak. Iymon kerak. Ilohim, har juma ado etyapmiz, Alloh qabul qilsin. Kamchiliklarimiz bor. Kamchiliklarimizni kundan kunga to'ldirib borishlikka, xatolarni tuzatib borishlikka Alloh taolo hammamizga himmat bersin. Bugun shunaqa kun. Juma kun shundoq kun. Yomg'ir yog'ib tursa ham o'qiymiz, qor yog'ib tursa ham o'qiymiz. O'ta issiq kelsa ham o'qiymiz, o'ta sovuq kelsa ham o'qiymiz. Chunki zimmamizda ham farz. Robbimiz Alloh taolon buyrug'i ado etishlik, bu buyrug'ini ado etishlik maqomida biz aqlimizga sig'maydigan darajada Allohning mukofotlari bor. Ilohim huzuriga borganda mana shu mukofot menikimi deb xursand bo'lishini Alloh nasib etsin.